Hozir kechagi Adidas Predator butsilarimiz keldi, o'shani парадка qilinyapti. Bu yoqda bolalar ham kelib olishyapti uni. Kechagi videodan ko'rib keldinglarmi, bolalar? Assalomu alaykum. Charchamasmisiz? Xo'p, oyog'ingizga qanaqa tushdi bu butsi? Yaxshi tushdi, подъём larga ham yaxshi. Xo'p, подъём lar yollari siqmayaptimi? Yo'q, Uchichi? Ha, bo'ladi. Uchi ham yaxshi. Qalay, sizga yoqdimi? Menga yoqdi, narxlar чёткий. Xo'p, qaysi maktabdan keldingiz? Rahmat kattakon, ukajonim. 265. Necha? 265. 265 maktabdan keldingiz. Bizani Instagramdan kuzatib keldingizmi, YouTube'danmi, Telegram? Instagramdan. Ha, manda tillovaladan. Rahmat shunchalik ham kattakon hurmat qilib kelganingiz uchun. Narx qanaqa? Narxi yaxshi. Yaxshi. Olganlarga ham bemalol mana shu butsi tavsiya Qila olasizmi? Mana tegilarini ham bitta ko'rsatib keting. Mana teglari ham o'sha люкс качество ga o'xshab chiroyli qilib qilingan, sifati ham yaxshi bularni. Xudo xohlasa, kelaverasizlar, bemalol. Mana ukamlar ham kiyib ko'rdilar. Shunaqa deyaptilar, yoqdi. Tavsiya beraman. Tavsiya berasizlar. Bo'ldi. Kimga shunaqa скидка lik butchilik kerak bo'ladigan bo'lsa, qayerga yursin bemalol? Elit Sportga kelinglar. Salomat Men bo'linglar. tavsiya beraman. Charchamanglar.